Roblox o'ynayman. Bugun Mob etishni o'ynayman. Eng keraklisi bizlarga stol elephant. Hozir shuni aytib boraman, topaman. Shunda meni pulim 60 ga keldim yaqin. Подписка, layklarni bosganmisizlar? Hozir bizlar birini odamlarning birini narsasini o'g'irlaymiz. Shu uchun hozir imini o'g'irlaymizda bozamizga boramiz. Hozirda bular pullarni beradilar. Shu bozorda bizdan o'tib ketdilar. Shuning uchun biza o'zimiz topishga harakat qilamiz. Eng zo'ri, boy bersa zo'r. Bir o'yinni o'ynasangiz, hazrat o'ynaysizlar. Minecraftdan zo'r bir o'yin. Roblox. Zo'r Minecraftdan. Minecraft bonus. Shu uchun men shu uchun Roblox o'ynayman. Minecraft bonus degan. Men jo'ram-ku Minecraft o'ynaydi. Jo'ram jilli, shu uchun Minecraft o'ynaydi. Minecraft o'ynamanglar. Roblox o'ynanglar. Roblox juda zo'r o'yin. Shu uchun hozir biza bir olamiz. Olishat berdi Semmi. Shu desangizda Semmi narsasi bor. Hamma bir noti. Ana shu Semmi chiqaradi. Semmi degan odam. Shu uchun biza hozir Lucky Block olishga tayyorlanamiz. Lucky Block. Lucky Blockda har xil modlar chiqadi. Shu uchun Lucky Block zo'r. Ana shu Lucky Blockda ana shu narsa ham chiqadi. Shu uchun o'ynanglar. Roblox, Roblox eng zo'r ekanlar chiqadi ana shu. Dragon degan. Eng zo'r dragoni stol telefon bilan. Shu uchun Minecraft o'ynamanglar. Odamlar mening ketaman hozir. Shu uchun Cavallo virtuoso. Hozir topam. Birinotni qidiramiz. Zo'r telefon eng zo'risi aytib qo'ying. Shu uchun biza hozir ana shu Lucky Block deb ataladi. Lucky Blockda очень крутой zo'r narsalar chiqadi. Lucky Blockda zo'r narsalar chiqadi. Yarim narsalar chiqadi. Это boshqa narsalarni chiqaradi. Eshitdinglar, men Robloxda Roblox narsasi bor. Biri. Shu uchun diringlar. Eng zo'r o'yin Roblox. Bolalar. Hozir eng zo'rini topamiz. Так. Ana shu bazani ochilishini kutamizda. 40 sekundda ochiladi ekan. Ey bolalar, meni uravermanglar. Men zo'rman. Shu uchun hozir Lucky Blockdan chiqsalar olamizda videoni to'xtatamiz. Lucky Blockda kutamiz hozircha. Lucky Block chiqsa zo'r. Lucky Blockning ichida hamma narsa ham chiqadi. Onasini bazasiga kiramizda, o'g'irlaymiz. Eng zo'r narsa. Qarang. Urmanglar meni. Men sizga yaxshi bo'laman. Urmanglar. Hozir bir ming urgan bo'lsam, shunda tashlaydi. Bitta sizlarga bo'ladi. Keyin zo'r bo'ladi. Bugun uchun Lucky Block chiqmadida, chiqdida yechim. Lucky Blockda zo'r narsa bo'lmadi. Likelarni bosinglar, obunalar bo'linglar. Biza videoni to'xtatamiz. Obuna bo'linglar, bolalar. Obuna bo'linglar.